Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida 9-may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan madaniy va ma'rifiy bayram tadbiri o'tkazildi. Unda bosh boshqarmaning hududiy bo'linmalari, shaxsiy tarkibi, ichki ishlar organlari faxriylari, shuningdek xizmat burchini bajarish vaqtida halok bo'lgan xodimlarning oila a'zolari taklif etildi. Tadbir doirasida O'z arxiv agentligi bilan hamkorlikda ichki ishlar organlarining tarixi va faoliyatini, el-yurt osoyishtaligini ta'minlash, jinoyatchilikka qarshi kurashda erishgan yutuqlarini, xizmatdagi an'analarini yosh avlodga yetkazish hamda ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash maqsadida ko'rgazma tashkil etildi. Ishtirokchilar dastlab Toshkent shahar ichki ishlar organlari el-yurt xizmatida nomli fotoko'rgazmaning ochilish marosimida ishtirok etishdi. Unda poytaxt ichki ishlar organlarining qariyb bir asrdan ortiq tarixini o'zida aks ettirgan fotosuratlar namoyish etildi. Ushbu fotoko'rgazmalar qariyb 100 yillikni qamrab olgan bo'lib, bunda moddiy texnik ta'minotlarning yangilanishi, o'zgarishlari hamda ichki ishlar organlari xodimlarining tizimli ravishda takomillashib borayotgan xizmatlarini ko'rishimiz mumkin. Bu fotosuratlarni ko'rar ekamiz, bizda faxr tuyg'usi shakllanadi hamda biz ham kelgusida o'zimizning vatanimiz uchun, tinchligimiz uchun o'z hissamizni qo'shishga va'da beramiz. Tadbir davomida xizmat vazifasini bajarish chog'ida halok bo'lgan ichki ishlar organlari xodimlari xotirasi yod etilib, motamsaro ona haykali poyiga gullar qo'yildi. Bayram tadbirini Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i ochib berdi. Barchangizni 9-may xotira va qadrlash kuni bayram bilan hamda fashizm ustidan qozonilgan g'alabaning 78 yilligi bilan tabriklab, sizlarga o'zimning cheksiz hurmatimni eng ezgu va samimiy tilaklarimni izhor etaman. Bosh boshqarmaning Nihol guruhi tomonidan fashizm ustidan qozonilgan g'alaba va o'zbek askarlarining matonatli jang qilganini ko'rsatib beruvchi sahna ko'rinishi va musiqali chiqishlari tomoshabinlarda katta taassurot qoldirdi. Men ham barcha onalar qatori o'g'lim qahramon deb hisoblayman va har doim nafaqat men, oilamizda hammamiz ham ikkita bolasi bor, shu bolalar ham ona otalardan faxrlanishadi. Mana bugun ichki ishlar bosh boshqarmasiga taklif qilishdi bizani. Nafaqat bugun, bizani har doim eslab turishadi. Har bitta bayram yoki biror bir tadbirda shu yerdagilarni, turganlarni birortasini oilasi, shu jumladan meni ham oilam esdan chiqarilmaydi, doim xabar olib turishadi. Tadbir yakunida ichki ishlar organda xizmat vaqtida halok bo'lgan xodimlarning oila a'zolariga bosh boshqarma rahbariyati tomonidan tashakkurnoma va qimmatbaho sovg'alar topshirildi.